Assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi videoni boshlaymiz. Do'stlar, bugun biz sizlarga o'sha ko'chada qolgan oilaga bitta uy qarashga keldik. Hozir ularni o'sha joydan juda ham ko'pchilik inson aytdi, chiqaring Jamshid, bironta kvartiraga olib chiqing. Oddiyroq kvartira bo'lsa ham olib chiqib, mana shular zaxta yotmasin deganliklaringiz uchun do'stlar, men hozir bitta kvartira ko'rishga keldim Samarqand shahrida o'zida. Hozir mana shu kvartirani ko'ramiz-da, keyin ularni oldiga borib, qani maslahatlarini olamiz. Agar nima bo'lsa, yo ertaga yo indinga bularni mana shu yerga ko'chiramiz. Va do'stlar, keyin shuni aytmoqchiman, biz hozir uchastka qidiryapmiz. Ertandan yangilik bo'lib qolsa, uni ham sizlarga video lavha orqali ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani unda ketdik. Bismillahirrahmanirrahim. Ana dostlar, bu kvartira. Agar da siz Uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarishni xohlaysizmi? Unda shoshiling. Qulay ilova. Asosiysi, sayt o'zbek tilida. Registratsiya uchun bonus ballari 3 million so'mgacha. Batafsil ma'lumot kommentariyada. Hammaga omad yor bo'lsin deb bugungi videoni boshlaymiz. Ta'mirlanmagan, mana ko'rib turganingizdek gaz bor. Mana shu ko'rganingizda tagi pol, mana oshxonasi, mana kichkinagina. Mana bu yerga kirasiz, katta zal. Mana derazalar, aqua. Mana bu yerda gaz yonadi do'stlar. Gazni ham hammomi bor. Mana shu yerda mana tagi pol. Hozircha bu vaqtinchalik do'stlar. Shuni aytib o'tmoqchiman. Juda ko'pchiliklaringiz tanisizlar. Amerika Qo'shma Shtatlarida hozirda o'z ish faoliyatini olib borayotgan opamiz. Mana shu kvartiraga nima kerak bo'lsa, hammasini o'zim qilib beraman. Mana shu yerda borib bironta kvartira topsalaring, men qo'ldan kelguncha yordam beraman deganligi uchun do'stlar, biz mana shu yaqin atrofdan mana shu kvartira hozir bo'sh ekan. Mana shu kvartiraga olib kelib, gilam, ko'rpa, yostiqlari bilan olib kelib joylashtirsak. Bu vaqtinchalik do'stlar. Bilaman, ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu eski kvartira-ku deb aytishim mumkin, lekin shuni aytmoqchiman, hozirgi turgan uyidagi kvartiradan yaxshiroq. Bu vaqtinchalik do'stlar. Xudo xohlasa, tez kunda o'sha uchastkasini hal qilsak, biz inshaalloh chiroyli bir xonali yoki ikki xonali uy qurib beramiz. Ungacha shu opa va ikkita bolasi mana shu yerda turadi. Hamma sharoiti bor. Hovli bo'lganligi uchun mana shunaqa uy qurilgan. Do'stlar, biz hozir o'sha oilani oldiga borib, mana shu xabarni aytamiz. Qani agar ularda ham baribir bir qandaydir ichida gaplari bo'lsa, biz sizlarga video orqali ko'rsatishga harakat qilamiz. Unda ketdik do'stlar. Ana do'stlar, keldik hozir. Assalomu alaykum. Oho! Mana yigit, Ural. Qanday? Ishlar zo'rmi? Yaxshi. Mana do'stlar, Uralni ko'rib turganingizdek, yangi kiyimlar, mana sochlar olingan. Bitta aylanib ko'rsat, Ural. Molodets. Mana ko'rib turganlaringizdek, bugun bular xursand. Qanday o'zi? Ishlar zo'rmi? Uydagilar uydami? Ha, kerak. Assalomu alaykum. Jasmina, qanday ishlar? Ahvollar yaxshimi? Assalomu alaykum. Xolajon, yaxshimisiz siz? Ishlaringiz yaxshimi? Opa yaxshimiz? Mana nonni olib qo'yasiz. Rahmat. Qandaysizlar? Yaxshi, rahmat. O'zingiz? Ishlaringiz yaxshimi? Tanijoningiz omonmi? Yaxshi, Xudoga shukr. Yaxshi aylanay. Rahmat. Shu qizma o'yli joyli bo'lsa, bizlar katta davlat. Tumog'imiz shoh. Qinalib yashar, yaxshi bilan meni sharmlar. Bitta duo bering. Xudoyim, Xudo banda. Avvalambor, hammamizni o'lganlarimizni Xudoyim rahmatiga olgan bo'lsin.
arvola xonadonimizga, bola chaqalarimizga yor bo'lsin. Pirlarim madadkor bo'lsin. Hammamizning xonadonimiz tinch bo'lsin. Hamesha topganimiz yaxshi kunlarimizni ishlatib, balalarimiz orqasidan huzur-halovat ko'rib yurishni nasib qilsin. Bu qizim ham uylik, joylik bo'lsin, iloyi balalarini katta qilsin. Yaxshi joylarga qizini chiqarsin, o'g'illarini uylantirsin. Kelinlar ketirib murodiga yetsin. Ular qatorda siz ham o'g'lim, muncha yuguribsiz, yiqilibsiz. İloyi meni berganlaringiz hammasi ijobati olsun. Siz ham sog' bo'ling, salomat bo'ling, oilangiz tinch bo'lsin. Ko'ningizda nima murod bo'lsa, murodingizga yetishing, iloyim. Bu video o'g'lim ham video olgan o'g'lim ham, iloyim murodiga yetsin, iloyim. Uylangan bo'lsa, baxtli bo'lsin. Uylanmagan bo'lsa, yaxshi joylardan uylansin. Xonadoni tinch bo'lsin. Qishloqlarimiz tinch bo'lsin. Mahallalarimiz obod bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Podshomiz adolatli bo'lsin, iloyim. Hammamizni topganimiz yaxshi kunlarimizni ishlatib, ballarimiz orqasidan huzur halovat ko'rib yurishini Xudoim nasib qilsin, iloyim. Allohu akbar. Opa, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Bolalaringiz yaxshimi? Opa, biz hozir mana shu Samarqand shahridan bitta kvartira ko'rdik. O'tgan safar shu sizlarga ihson qilgan amerikalik opamiz qo'limdan kelgancha yordam beraman, bitta kvartira topib bersangiz, Jamshid qarab bu gilam kerak bo'ladimi, ko'rpacha kerak bo'ladimi, hamma narsasini o'zim harakat qilaman olib berishga dedi. O'shanga hozir ko'rdik, kechki payt soat 8:00 aytaman dedi. Pol mana shunday bir yaxshigina uy, bundan yaxshiroq tagi pol ekan, gaz plitasi bor, oshxonasi bor, hammomi ham bor ekan, hamma sharoiti bor ekan. O'shani hozir gaplashib keldik, kechki paytda iloji bo'lsa 8:00 telefon qilsangiz dedi. Biz yana pullarni kelishib olamiz. 1-2 oy o'sha yerda turib turasizlar. Keyin uchastkani ham harakatini qilyapmiz. Bironta uchastka chiqib qolsa, uchastkani olib uyni ham boshlab yuboramiz inshaalloh. Mana shu xalqimizga kattakon rahmat. Do'stlar, kechagi videodan keyin meni juda ko'pchilik inson mana shu musofir yurtda yurgan aka-ukalarim hamda opa-singillarim qo'llab-quvvatlab o'zini oilasidan orttirib, mana shu ikkala bola uchun Jamshid oxirigacha biz kurashamiz, oxirigacha mana shuni olib borsangiz, biz qo'limizdan kelgancha o'z ihsonlarimizni, o'z zakotlarimizni beramiz dedi-da xolajon. Mana shu musofirdagilar bizni juda ham qo'llab-quvvatlab turadi. O'sha oilasidan orttirib bo'lsa, mana karta raqamlariga pul tashlaydi-da, biz o'sha yig'ilgan puldan o'sha uy qilamiz, bularga kerakli narsani olamiz. Bemorlarda bo'lsa davolatishga, operatsiyasiga pul yetmaydigan insonlar bo'lsa, mana shunaqa imkoniyati cheklangan oilalarga, qiynalgan oilalarga qo'limizdan kelgancha yordam berib kelamiz. Video lavha orqali. Bizga faqatgina shu duosini qilib tursa bular bo'ldi. Bizga shuni o'zi kifoya. Duolar qilib tursalaringiz, kecha ham mana keldik, kecha ham videoda bir turkiyalik opamiz telefon qilib aytdiki, kiyim kechak jo'nataman Turkiyadan dedi. Yana bitta akamiz aytdiki, pul tashlayman, Uralga bitta chiroyli kurtka olib bering dedi. Qarang, xalqimizni qanday birdamligini. Mana kecha kechki paytda 9:10 uyga borgan bo'lsam, tongi 4-5 menga mana shu Amerikadan, Yevropadan, Koreya, Turkiya, Rossiyadan telefon bo'ldi. Uxlaganim yo'q 4:00. Hamma telefon qiladi, SMS yozadi. Sizlar haqlaringizda so'ragisi keladi. Qanday, nima vaziyat bo'lyapti? Qayerdan kvartira? Xalq sizlar bilan. Rahmat. Qanday o'zingizni bir ichlaringizda gaplaringiz bormi, opajon endi? Xursandmisiz? Gaplarim bor. Hammasiga kattadan katta rahmat ularga. Mana kameraga qarab ayting. Hammalarga katta rahmat. Hech ham kasal bo'lmasin ular. Hech qachon dard nimaligini bilmasin, qiynalmasin. Bola chaqasini baxtiga sog' salomat yursin. Hamisha bizlardan qaytmasa, Xudodan qaytsin agar. O'g'lingizni qarang, qanday chiroyli bo'pti. Yangi kiyimlarda, sochlarni oldirgan. Ha, Ural qanday? Yaxshi. Nima deysan aka-ukalarga? Aka-ukalarga avvalambor assalomu alaykum. Hammangizga rahmat. Turkiyadagi opamga ham rahmat deyman. Hamma aka-ukalarga rahmat. Siz nima deysiz, Jasmina? Yeah.
ukalarimga, bizniki xolada xolamga hammasiga rahmat deyman. Bizaga shuncha yaxshilik qilib, shuncha yordam qilyaptilar. Katta rahmat ularga. Amerikadagi opamam tuzalib ketsin deb duo qilyapman hamisha. Sizlarga ham rahmat. Faqat Allohdan so'rangizlar, xo'p, duolar qilib faqatgina Allohdan. Kecha ham juda ko'pchilik endi o'z fikrlarini, mulohazalarini kommentariyada bildiryapti. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Siz qo'shnisiz-siz, ha? Ha, yaxshi, rahmat. Zakida mana ish qilaydilar, yordam berib turaydik. Aqot qilsa birgalashib yemas o'tiramiz, bilakka zakramlar yordam berdik shoqacha. Yaxshi, rahmat. Qaral, mana 5-6 oydan yildan boshida yashaydilar, yordam berib turibmiz bizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan, insonlardan. Juda ko'p aytdi-da opa. Mana shu ish topolmay qolsam, shu qo'shninikiga o'taman. Ha, keladilar. Bir ish pishsa yordam beradilar. Bachamiz ishlaydilarmi? Bir ish pishsa yordam beradilarmi? Qarabdi, qarashtirdik bizlar ham yordam berib. Xolajon, erta bular ketsa zerikib qolasiz-da siz. So'ramang aynalar, hozir yig'lagan qolgan. Qo'lligim kelyapti bu narga, men bilan juda yaxshi birga o'tiraydi-da. Har kun keladi meniki. O'tiramiz. Xuddi ona bala dardimizni darmon qilib aytib o'tiraydik. Mayli, uylik bo'lsin, joylik bo'lsin, lekin yuragim bir tarafi sug'urilib ketibdi. Olib kelib turamiz siznikiga ham. Aytib aytdim kecha kelib. Kelib turing dedim. Qolotgan kelinglar dedim. Ballarni men olib keling dedim, men aralarimni. Nasib bo'lsa dedi. Xudo taqdir qilsa mayli. Mayli, shu uylik joylik bo'lsa bo'ldi. Hammadan ham shu. Bizlar katta davlat ana shu. Endi mana hozir turayotgan xonadonini o'zlaringiz ko'rgansizlar, juda ham qiyin sharoitda. Qiyin, qiyin. Endi yaxshiroq joyga borib yashasa, endi vaqtinchalik. U ham hozir biz ko'rib kelgan kvartira ham unaqa yangi kvartira emas. Bu xuddi mana shunday hovlida, lekin tagida pol bor, gazi bor, hammomi bor. Borda sharoitda, vaqtinchalik. To'laydimlar, kvartira to'laydimlar, ora. Bula kvartira pul to'laydimi? Yo, yo. Bu bir inson o'zi hammasiga o'zi bosh-qosh bo'lib turibdi, yordam qilaman dedi. O'sha insonni duo qilib tursa bo'ldi. Ha. Hamma shu Alloh yo'lida shu bolachalarga, shu onasiga Alloh yo'lida ihson qilamiz, zakot beramiz. Bizga unaqa gap, bunaqa gap kerak emas. Faqat biz ihsonni Alloh yo'lida qilamiz dedi. Xudoyim, kasal bo'lmasin, yaxshi bo'lsin, sog'ligini bersin, o'sha berayotgan odami yordam berayotgan. Ballari tinch bo'lsin. Agar rozi bo'lsa shu oilani olib keling dedi, o'zim uy qurib beraman, onamni yonida shular tursa bo'ldi deyapti, yig'lab aytayapti. Aka, sizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Agar shu vodiy tomonda shunaqa oila bo'lsa, albatta aytamiz. Endi bular Samarqanddan vodiyga borib yashash boshqa muhit. O'shanga men aytdim, yo, bular dedim, o'sha o'zini tug'ilib o'sgan joyi Samarqandda. Qo'limizdan kelgancha mana aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz yordam qilishyapti, oxirigacha oborishi, ular ham aytyapti-da, birgalikda, kuch birlikda. Siz o'zingizni ishingizni qiling, biz qo'limizdan kelgancha sizni qo'llaymiz va mana shu oila ham uyli bo'lib qolsa, o'zlarini vatani bo'lsa, ularga ham savobi tegsin Xudoyim. Nima niyatim, sen niyatiga yetishsin iloyim. Xolajon, bu dunyoda hamma o'tadi, ketadi-da, hech kim bir umr yashamaydi. Shu qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilaylik. Hammamiz mehmon bu dunyoda. Ha. 7 oyda kitob ashamay qotdim mana. O'g'lim ketib qoldi, 35 yoshda. Kelinim 35 yoshda. Mana endi 1 yil bo'ladi. 10 oy bo'ldi hali. Kelinim chaqaloq qilib o'lib qoldi, ketidan o'g'ilcham 7 oyda yurak qisi bo'lib qoldi. Mana ikkitasi bilan ketib qoldi. Hali 10 oy bo'ldi. Mana shu ovda yashaymiz. Uchta bashamizda, uchta bashamizda, oltita basha qarab o'tiribmiz. Qiyin, qiyin. Opa, bo'lmasa ertaga men sizga telefon qilaman-da, bu narsalarni bir joylashtirib, nima qilib olsak, ularni qarab turishini ko'rib, bir xil paytda odam
Xudo xolasa mana shular ham erta katta yigit bo'lib, katta inson bo'lishini Allohdan so'raymiz. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Men Uralni ko'rib, men hozir juda ham bir o'zimda hayajonlanib ketdim bu balani turishini, yangi kiyimlarini. O'sha o'kini bir amerikalik opamiz ihson qilgandi. Shular duo qilsa bo'ldi deydi-da. Allah razı olsun. Opa sizden hem. Ana bugün yangi kiyimleri de, saçları da aldırgan. Hakiki yigit bulubdu da bugün. Vallahi mana şu opası bilan onasını başını koruyduğun, himoya qilaydigan, oilasi uchun kurashaydigan, jamiyatda o'zini o'rnini topib, xalqimizga foydasi tegadigan inson bo'lsa, bütün halk dua kılıp duradı bunlarda. Haberler yapsın. Akıllı yapsın mesela. Şimdi opa, bana hazır bu üyler izge bir kirsek buladı mı? Bana dostlar, utken sefer süt kayırdı mı yonadı opa? Ha, bunu tıkayımız mı? Bana dostlar ötken sefer cüde köpçilik kurgen yok değil mi? Bana şuna kalatta yaşardı da karayınızlar zah bup gitken kalatta bana şu yerde buna ka şaraitte hazır ki sizlerge kursetken kvartiramız bundan sel yakşırak. Tagi pol hamma sharoiti bor. Vaqtinchalik o'tamanda ham turib tursa, mana bu yerda ahvolini ko'ryapsizlar. Bu ham kvartira edi. Shunga hozir bu yerdan biz chiqarish uchun bugun kelib o'zlaridan bir so'rab, ertaga xudo xolasa qo'limizdan kelgancha ularni o'sha kvartiraga olib o'tish niyatidamiz. Mana ko'ryapsizlar, hamma joy zaxlab ketgan. Mana shunaqa holatda 7 yil yashagan. Aql bavar qilmaydi. Qo'ni qo'shnilari o'tgan safar aytdiki, shu zaxta yotmasin deb karavot beruvdik. Ikkita karavot bor edi o'tgan safar ko'rgan bo'lsalaringiz, bu yoqda, bu yoqda. Mana bugun egalariga topshirib, mana bu yerlarni yig'ishtirib. Men kecha aytdim, agar hal bo'lib qolsa ertaga yo indinga dedim. Hozir bugun kechga bizga soat 8 larda kvartirani atvitini aytsa, ertalab kelib ularni o'sha kvartiraga oborib, joylashtirib, ukalarimiz bilan birgalikda Alloh rozi bo'lsin Akmaldan ham mana shu xizmatni qilib yuribdi. Akmal Uljayevni ham duo qilib qo'yasizlar do'stlar. Ve bizi cemaamız, işte Bahovuddin, Begzod, Parviz, hemmemiz birgelikte bana şu ailege kolumuzdan kilgençe uz yordamızı veremiz. Bizi hemme cahide yığıştırıp koyup sizler de. Bana şuna kız zah halatta yitti ile yaşayan sizler de ama pa. Cüdeyim kıyın, kıyın. Bulmasa ben ertege sizlerge telefon qilaman. Şu bir soat, iki soat oldin telefon qilaman. Tayyor bo'lib turasizlar. Hech narsani olish nimasi kerak yo'q. Faqat o'zlaringizning narsalaringiz bo'lsa, kerakli narsalaringiz produktda bo'ladimi, nima bo'lsa, o'shalarni olib, shu ikkalasi siz uchalangiz shu joyga borib yashaysizlar. Xursandmisizlar? Ha, Jasmina? Xursandmisiz? Opalaringizni, akalaringizni bitta duo qilib qo'ying endi. Opalarim, akalarimni hammasini Xudoning o'zi asrasin. Bizlarga o'xshaganlarga yordam berayotgan odamlarga katta rahmat deyman. Ular ham sog'-salomatga yashab bersin. Oilasini baxtli sog'-salomatga yashasin. Hiç kanaka kıyınçilik kurmasın, hiç kim kıyınalmasın, hamı çok zahmet kendine Allahu Akbar. Bana dostlar, kurup durganlar izdik. Biz bugün sizlerge
ko'rsatmoqchi bo'lgan video lavhamizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Shuning bilan bugungi videomiz agar sizlarga albatta menimcha yoqdi deb o'ylayman. Yoqgan bo'lsa, mana shu videomizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab, albatta qo'lingizdan kelgancha oilangizdan orttirib, mana shu Sberbank kartalarimizga qo'llaringizdan kelgancha o'zingizni ihsoningizni hamda zakotingizni berib borsalaringiz, men bilan birgalikda Jamshid qo'llab-quvvatlaymiz deydigan aka-ukalarim qo'lim ko'ksimda. Xudo xohlasa, tez kunda mana shu oilani ham o'zini vataniga kirgizish siz va bizlarga Allohdan nasib ro'z aylasin deb bugungi videomizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi video lavhalarda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.